Lokatsiya zo'r yerda joylashgan ikki xonali kvartiramiz ijara chiqdi. Aziz obunachilar, bugungi to'rga Urganch shahar Gullan ko'chasida 3-qavatda hamma sharoitga ega ikki xonali kvartiramiz ijara chiqdi. Mo'ljal Rayhon bozor. Koridorlarimiz samovoy, gilamlar tashalgan. Xullas, ajoyib joy. Narxi 3 million so'm. Bu санузел imiz, stollarimiz bor ekan. Oyoq kafel bor, потолок odam kafel bor, unitaz, vannamiz, nasoslar ham bor. Oshxona jihozini aytib o'tsak, endi котёл ni aytib o'tirmak kerakmi? Bu yerda gaz plitamiz, мойка miz, bu yerimiz Imbir firmani kir moshina bor ekan. Hududimizda gazdan, свет dan, suvdan muammo bo'lishi mumkin emas, obunachilar. Так, bu yerimiz zal qismi, zal qismini jihozini aytib o'tsak, уголок lar bu yerda joylashgan, Imbir firmani konditsioneri, bu yerimizda esa холодильник imiz, balkonimiz bor. Televizorimiz bu yerda joylashgan, сушилка larimiz ham bor ekan. Спальня ni jihozini aytib o'tsak, ikki odamlik спальня, shkafimiz bor bu yerda, трюмо miz bor ekan. Narxini yana bir eslataman, 3 million so'm Ko'pil qassob patirxonasi. Telefonlar eslataman, 91 423 06 06 bilan bog'laninglar. Sog' bo'ling, omon bo'linglar.